Farhad Safarov kim? Bizde hazır 200 mingte klinik bazamızda müracaatla mavcud. 200 mingte? 200 mingte. Azizi bir çetiden çıkıp gitti kuvattı değil mi? Anam için? Muhtakam ligine deyin oldan yani. Çünkü olam bize efendim. Oğlum ne yapacaksın? Nolle nasıl olmasın ya oynamak kaldınız? Ha, ağır bir zavallı bizde. Lifehack'la verin. Ne kadar gerek? Ne kadar muvaffakiyetli kub devletiye ekspert kılışı çok. Full verip bu sene. Uzun ilik sorsanı, uzun biznesini op çıkan makul doyduğunu tavsiye kalan 100% fayda verir. Bu zor kursatış. Eğer bu rakam doğru bu sene. Normalde ki az geniş bir falan var. Natasha narx siyaset. En katta problemi Uzbekistan'da. Narx bir kılışak da şu da ağır. Çünkü distribütörler bari oyun kılıyor. Aşağı kaçarız. Plan B'nin bolları ko'p ko'chada. 5000dan ortiq chaqaloq tug'ilishiga plan B sababchi bo'ladi. Malibu sotib olmoqchisizmi? Malibu tayyor Malibu'ni ko'pdi, sotib olish o'rniga Malibu ishlab chiqargan zavod quryapsizmi? O'g'ri joyda bo'lsizlar lekin. Sizning qo'lingizda. Aytsam barakasi uchadi-da. Aytib o'z ko'zidan ko'rgan zaxshiroq. Qiziq. Buni ko'rsatinglar. Assalomu alaykum, maşallah. Salomatsiz. Qachon yaxshi? Sizsiz. Zo'r, xudoga shukr. Xudoga shukr. Xush kelibsiz. Nimani, xudo xolisi. Ha, u yoqda edi ofisimiz, bu yangi ofisimiz bo'ladi. Plan B nuqta.uz loyihamizda yangi ofisi bo'ladi. Yaxshi. Xush ko'rdik. Rahmat. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Farhod Safarov kim? O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot. Farhod Safarov demak oilada 3-chi farzand, o'g'il. Ayni kunda 32 yoshni qarshilagan, oliy ma'lumotli farmatsevt. Ayni kunda tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Bir nechta loyihalarimiz mavjud. 3 qizni otasi. Masalan. Shunaqa faoliyatimiz. Yaxshi. Farmatsevtika bilan nima shug'ullanasiz? Farmatsevtika bo'yicha ayni kunda Dora Line brendi ostida 30 xil turdagi biologik faol qo'shimchalar ishlab chiqaramiz va bu qo'shimchalar O'zbekiston bo'ylab tarqatiladi. Undan tashqari eksport ham yo'lga qo'yganmiz. Qozog'iston va Qirg'iziston bo'ylab ushbu mahsulotlarni eksport qilamiz. Juda yaxshi. Farmatsevtika bozori O'zbekistonda juda qanday qilib yo'qolib ketsa ekan, ancha buzilib ketgan bozor. Bo'lmas narsalar ham sotiladi. Keyin sotilish motivatsiya tizimlari doktorlar uchun ajoyib. Qo'shtirilgan ishida. Baho bering. O'zi hamma boshqa davlatlarda ham bozorlar shunaqami yoki faqat O'zbekistonda farmatsevtikani rivojlanish balki boshlang'ich etaplarda shunaqa keyin yaxshi bo'lib ketadi. Zo'r og'irli savol berdingiz hozir Alisher aka. Nimagaki O'zbekistonda farmatsevtika sanoati ayni kunda juda ham kuchli rivojlanib kelyapti. Lekin bu mahsulotlarni realizatsiya qilish uchun xolisa xolamasa o'sha tibbiy ma'lumotlarga shifokorlarga murojaat etiladi. Endi murojaat etishda ikki xil yo'li bor. Yo agressiv yo'lini tanlash kerak yoki etishni yo'lini tanlash kerak. Yoki mahsulot haqiqatdan zo'r bo'ladigan bo'lsa, aholi yaxshi qabul qiladigan bo'lsa, ta'siriga, sifatiga ishonch bo'lsa, agar pulini dostupni bo'ladigan bo'lsa, mahsulot shu turish ham sotiladi. Ayni kunda men o'ylaymanki, hozir mahalliy brendlar ham bu etishni yo'nalishga o'tishga harakat qilyapti. Agressivdan chiqishga majbur, xohlasa xohlamasa. Endi nomini ayta olmayman, juda ham bir ikkita katta kompaniyalar bor. Aynan O'zbekiston o'sha agressivni yo'lni tanlab kirib, qolgan farm kompaniyalarining ishiga juda ham qattiq xalaqit qilgan. Ya'ni majbur bular ham shu yo'l orqali kirishga. Agressiv deganda nima degani? Agressiv degani bu ma'lum bir miqdorda shifokorlar bilan gaplashayotgan paytda ko'proq ularga fokus qaratish, pulli motivatsiya berish. Ja pullik deya olmayman, pullik deya olmayman. Hozirgi kunda bu narsa uchun mumkin emas. Maksimal darajada promotsiyani kuchaytiradi. Nima degani mumkin emas deysiz, lekin hamma beradi. Ya hamma beradi deysiz, lekin beradigan ish uzoqqa bormaydi. Chunki bu biznesda yurgan odamlar farmatsevtikani juda ham yaxshi biladi. Xohlasa xohlamasa bu preparatni realizatsiya qilishdan oldin bu mahsulotlarni shifokorlar qabul qilish kerak. Qabul qilish jarayoni bizani mamlakatdagi shifokorlarda ko'proq fokus qaratishga to'g'ri keladi. Ko'proq qatnash kerak, ko'proq tushuntirish olib borish kerak. A bu jarayonda buzilish ehtimolli nazarasi bor. Buni yo'q deya olmayman. Endi foizi qat foiz qatdi deymi? Sochi berilgan kompaniya va shaxsan bilaman, doktor ishlaydi deydi. Lekin aksariyat kompaniya o'zlari bizda sohalarni olsak, farmatsevtika shunaqa, qurilish materiali shunaqa. Qurilish materialida ham любой do'konga borsangiz, prorablarga, ustalarga atkat bermasa, u do'kondan olmaydi, usta boshqa do'konga olib qo'yib ketadi. Sizga chek kelib, mana xo'jayin,
Uyuyasın, yani maşınca yüzümden pul aldım diyenimden arkasından borgen eki şu yüzümünü yana kayta boğaldı. Doktor diyem, ona geldim ben, farmasevti gireyim şuna kadar. Yani, kub farmasevti ortalarında var o zaman. Sıplataşalımız, gepleşalımız. Mükümmelsin, notoru kub veririz, caizmez ku. Diyen caizde vermesek, bozordan çıkıp gitmemiz. Çünkü ben vermesem, bana rakibim veredi. Uçak doktor ki, bana rakibimi doğrusunu yazışı başlıydı diyen, kub gepleştirmiz. Doğru, doğru. Ben soralım, şimdi siz bu sahada yürüyeniz gibi, kim rahat çıkıp rahatlarsınız? Bu vaziyet fakat Özbekistan'da mı? Yürüyeyim, misal için Avrupa diyen bağımlar var. Belki başka devletlerde de bağımlar, Rıvajdan gelen devletlerde. Benimce bu umarım mutlaka mükemmel bugün nasıl bize gerekli bu. Bize de yaşa okutar mı ki? Yani, doktorlu, halisane, şangen, harikatli şangen doğrusunu yazışı başar mı ki? Yok ki, kaysi korkunu farmasevt, vakili gelip, Kupa kızıktırarsa o yani başka memleketlerde ham buna kadar turdagi işte yürütüş bor mu demoqchisiz? Ha, bor. Bor bo'lmaganda men shaxsan birta kompaniyada ishlagan paytim shuni targ'ibotini qo'yib berishgan. Bu Yevropada bo'lgan narsa. Shu holatini ko'rsatib berishgan. To'g'ri, yo'q hech qanaqangi finansiy qatnashina bo'lmagan. Asosan etishni ketyapti. Lekin xohlasa xohlamasa har birta joydagi shifokorlarning oyligiga to'g'ri-to'g'ri ta'sir qiladi. Ya'ni davlat tomonidan qarsatilgan oylikka nisbatan tashqaridan qanaqadir taklif kelib qolsa, uni qabul qilish ehtimoli ko'p qolishi mumkin. Bu bozor iqtisodiyoti. Agar istisno tariqasida qo'shtirnoq ichidagi shifokorlar albatta xorisa xolamasa farm kompaniyalar bilan o'zaro ishlaydi. Kimdir kachistvasi sifati uchun ishlasa, kimdir moliyaviy tomoniga qaraydi. Bu narsani elakka elagan payt ko'rinishi mumkin. Hozir oxirgi tushunmadim. Yevropada ham doktorlar tushunasiga boradi. Da. Aniq ayta olaman. Boradi. Moliyaviy bo'lmasa kerak ular. Menimcha ko'proq ana buni o'zi boshqacha ko'rinish. Boshqacharoq yo'nalish bo'ladi. Endi nima? Qanaqa motivatsiya beradi? Misol uchun nima demoqchiman? Mana misol uchun o'zimizda ham bo'ladi motivatsiya, chunki bu hozir tema открытый tema bo'lib ketdi sirasi kirganimizdek. Ne только farm kompaniya, boshqa sohalarda ham bor. Misol uchun hech qanaqangi vrach bilan pulli munosabatda kirgan kompaniya o'zi uzoqqa bormaydi. Bu strategiya. Yevropada ham. Yevropada nima qiladi? Katta-katta konferensiyalar bo'ladi misol uchun. Urologlar jamiyati, misol uchun Amerikada bo'ladigan katta prezentatsiyasiga ularni olib boradi kompaniya o'zining yonidan. Bu bundan boshqa narsa. Bilimini oshirish uchun, bu shifokor yanada praktikasini oshirish uchun moliyaviy tomonidan farm kompaniya yordam bergani uchun va shu preparatni yana ishonch hosil qilib kelib, bu mahsulotlarni yozib qanaqadir targ'ibot qilish mumkin. O'zbekistonda nech foiz deb o'ylaysiz? Pulli motivatsiya qiladi kompaniyada, nech foiz pulsiz motivatsiya qiladi? Xo'p, O'zbekistonda menimcha 50% ko'p. 50 bilan 60 atrofida. 50% ko'p. Endi ochiq niyat bilamiz, pora beradi doktorga, dorisini sotish uchun. Bor shunaqa jarayonlar bor. Yo'q deya olmaymiz, bor. Nima qilish kerak? Bu illatni yo'q qilish uchun. Bu illatni yo'q qilish uchun birinchi o'rinda shifokorlarning oyligini ko'tarish kerak. Birinchi o'rinda. Xo'p, ikkinchi o'rinda farm kompaniyalarning o'zidan o'zi bir-biri bilan konkurensiya qilish jarayonida o'zini-o'zi agressivni marketing dedim, ya'ni pul bilan vrachlarni gaplashadigan kompaniya o'zini-o'zi chetlashib qoladi. Qachonki shifokorlarni topadigan daromadi yuqori bo'lsa, ya'ni ular taklif qiladigan summadan davlat ko'proq pul oladigan bo'lsa, kanish uni qabul qilmaydi. Balansni to'g'irlash uchun shifokorlar majburki qaysidir ma'noda shuni qabul qilib qo'yishi mumkin. O'rtacha preparatni doktorni tan narxidagi urushi qancha taxminan? Endi agressivni listing kompaniyalar bo'yicha 10 bilan 30% atrofida qilishadi. Zo'r. Ya'ni 100 ming so'mlik dori bo'lsa, 10 ming so'mdan 30 ming so'm har bitta pochkada doktor yeydi. Vrodi shunaqa hisob kitob qilishadi. Shunaqa. Zo'r. Korxonani tanishtirasiz. Kompaniyangiz ichida nima strukturalar bor? Ya'ni boshqaruv tizimi qanaqa, qanaqa bo'limlar bor? Asosiy nimaga urg'u berasiz ish faoliyatingizda, kulli faoliyatingizda? Xo'p, hozir bizda joylashtirgan bino o'zi Amir biznes sentrida joylashgan. Asosan plan.uz loyihamizni boshqaruv ofisida turamiz. 7-chi qavatda bu yerda administratsiya joylashgan. Xo'p, boshqaruv bo'yicha kak orqa sxema bo'yicha aytadigan bo'lsak, men asoschi sifatida kak holding rahbariman. Undan keyin bir direktor ukamiz bor, Farruh Safarov. Ondan keyin Plan BB.uz loyihasini qaraydigan bir yigit bor, Elbekjon Vohidov degan. Ana uni ostida bo'limlar bo'linib ketadi. Xo'p, tepada marketing bo'limi Temur degan yigit qaraydi, keyin logistika bo'limi bor, sotuv bo'limi bor. Xo'p, xodimlar bilan ishlaydigan HR bo'limi mavjud, keyin finansiy bo'lim bor. Asosan mana shu 6 ta bo'lim bitta sentral markazga yig'iladi. Zo'r. Boshqaruv shunaqa. Zo'r. Plan BB
o'zi asosiy yo'nalishi nima? Plan B asosiy yo'nalishi o'zi nomidan mavjud. Plan B, ya'ni farzandni rejalashtirish deb nom qo'yganmiz. Bu 2019-yilda tug'ilgan buni g'oyasi, shaxsan mani o'zimdan. Bu g'oya asosan tagida yotgan narsa shuki, mamlakatimizda farzand temasida qiynalayotgan yosh oilalar, bir necha yildan beri kutib yurgan oilalar mavjud. Shularga to'g'ri maslahat berish va shular ishlatadigan preparat tavsiya qilish. Asosiy ikkita spiralin va mamalin degan mahsulot bilan boshlangan bu loyiha erkaklarda spermatozoid kuchini yaxshilaydigan va ayollarda ovulatsiyani kuchaytiradigan ikkita preparatimiz bor, spiralin va mamalin. Shu ikkita preparat uchun bu loyiha tashkil topgan. Ayni kunda buni ostida 20 xil turdagi preparatlar qo'shildi bu onlayn tizimga. Juda yaxshi. Qanchalik siz aytayotgan muammo katta O'zbekistonda? Nechta oiladan nechta oila, necha foiz oila qiynalyapti? Haqiqatda bu juda katta muammo bu. Juda ham katta muammo. Mana 2,5 yildan beri shug'ullanib keladigan bo'lsak, bizda hozir 200 mingta klientskiy bazamizda murojaatlar mavjud. Aynan farzand temasida qiynalyapti. Bular bepushtla emas. 200 mingta. Bu oilalar ichida birinchi farzand pul, ikkinchisini kutib topa olmaydiganlar bor. Umuman farzand bo'lmaydiganlar bor. Ikkalasi ham er-xotin ham soppa-soq, lekin unda ham natija bo'lmayotganlar bor. Shuning uchun biz bitta aniq dastur qilganmiz. Shu dastur oqibatida ishlab kelyapmiz shuncha klientskiy baza bilan. Hozir juda ham aktual tema. Foizda necha foiz oilada shu muammo bor? Foiz hisobida oladigan bo'lsa, 20% oilada shunaqa bo'lyapti. 10tadan ikkitasida bepushtlik degan tashxis qo'yiladi. O'zi aslida yosh oilalar turmush qurgandan keyin 1 yil davomida agar farzand ko'rish pozitsiyasi bo'lmasa, bepushtlik degan tashxis qo'yiladi biz tomonidan. Bir yilgacha ko'rish kerak. Bu faqat O'zbekistonning statistikami yoki dunyoda shunaqa? Bu O'zbekiston bo'yicha, bu O'zbekiston dunyoda statistika qanday? Dunyoning statistikasi bo'yicha menda aniq konkret ma'lumotlar yo'q, lekin bundan ko'pligini aniq bilaman. Dunyoda O'zbekiston eng bolajon xalq bo'lgani uchun ham ko'proq farzandsiz yashash qiyin bizaga. Bizda 10 tadan 2ta bo'ladigan bo'lsa, ularda 10 tadan 5 ta 6 ta bo'lishi mumkin. Menda aniq statistika Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, ya'ni SNG mamlakatlar bolajon xalq bo'lganligi uchun bularda ma'lumotlar bor. Biz yana qolgan mamlakatlarga kirgan paytimiz bilamiz. Dahshat. Juda ham katta global muammo, chunki katta ajrimlar, oilaning buzilishlari xohlasa-xohlamasa farzand bo'lib taqaladi. Lekin buni yechimi bor. Buni yechimi bor. Bu yechimni Plan B taklif qiladi. Qaysi ma'nodaki, agar biz taklif qiladigan servis, biz taklif qiladigan preparatlar bunga yechim bo'lishiga operatorlarning ko'zi yetsa, buni taklif qiladi va polni kurs lechilarini saparavajdayna qilinadi. Natijaga erish juda ham zo'r. Necha foiz? 30 foiz. Kamida 30 foiz natijaga erishadi. 30 foiz 100 ta odam sizga murojaat qilsa, 30 tasini farzandli bo'ladi. Farzandli bo'lish rejasi juda ham katta. Qarayapsizmi? Bu yerda Plan B asosan onlayn loyiha, to'g'rimi? Onlayn, chista onlayn loyiha. Qanaqa qilib telefonda davolash mumkin? Endi qarang, davolash mumkin qaysi ma'noda? Bular dori vositalari bilan davolanmaydi. Birinchidan oqibatda bizda murojaatlar tushadi, ya'ni ularda nima bo'lgan. Har bitta markazlarda, joylarda klinikalar, laboratoriyalar mavjud. Bu laboratoriya natijalarini через Telegram, WhatsApp yoki ijtimoiy tarmoq orqali bizni bosh mutaxassisimiz jo'natiladi operatorga. Ular ko'rib chiqib, agar bu mahsulotlar bizning mahsulotlarga yordam berishi ko'zda tutilsa, to'g'ri kurs lechini taklif qilinadi, faqat biologik faol qo'shimchalar orqali. Ya'ni biz preparatlarimiz orqali. Ya'ni ko'rishmasdan. Ko'rishmasdan, faqat virtual klinika deymiz, hozir zamonaviy tilda Plan B virtual klinikasi shu binoda joylashgan. Bu juda ham yaxshi jarayon ketdi. Nimaga? Aynan karantin payti kuchli rivojlangan. Hamma oilalar uyda o'tirgan paytda klinikaga ham, boshqa joyga ham, laboratoriyaga ham borish imkoniyati bo'lmagan vaqtda bu juda ham zo'r ish berdi va hali hamon ahvoli zo'r. Xorazmdami, Qoraqalpog'istondami, Tojikistonda, O'shda, Chimkentda bo'ladimi? Bitta qo'ng'iroq bilan muammolarini o'rganib, muammolarga tekin maslahat oladi eng zo'ri. Buncha pul to'lanmaydi. Bu mahsulot 4 kishi taklif qilinadi. Taklif qilingan mahsulot agar unga yoqsa dastlabki ham qilib beriladi, joyida qanaqadir biz ham bu degani dunyoning любой точкасiga bora olasiz degani. Любой точкасida. Aynan Plan B nuqtasi bo'yicha bizda любой точкага yetkazib berish bo'yicha xizmat mavjud. Call centerda ko'p til biladigan odamlar o'tiradimi yoki faqat o'zbekcha ruscha? Yo'q, o'zbekcha, ruscha, qozoqcha, tojikcha, inglizcha biladigan operatorlarimiz mavjud. Ko'rsatasiz bugun. Albatta ko'rsatasiz. Ishga kelganmiz bo'ldi bugun faqat. Xo'p, bu qaysi nima bo'limi? Joylashgan joyimiz, demak, 7-chi qavatli marketing bo'limiga keldik. Marketing bo'lim bular bosh xonasi, marketing bo'limda Timur degan shogirdimiz faoliyat yurg'izadi. Media bo'lim bu yoqda proyekt menejerlarimiz o'tiradi. Operatorlarning boshliqlari, u yoqda kichkina maynes xona, bu yoqda bu ham media bo'limi. Bu yerda Timur degan yigit bor, bular bir og'iz bir filtrdan o'tkazib ko'rasiz-da. Zo'r, bir marketing o'tkazib qiynashib ko'raman.
katta bizneslerde ham kasallıklar mavjud. Men Alisher Isayev yiliga 27 milyard dolar abarot qiladigan Germaniyaning eng yirik SAP kompaniyasida ishlaganman va bu kompaniyada ham ko'p o'ziga yarasha kasalliklar bor. Lekin katta bizneslarning kichkina bizneslardan farqi, katta bizneslar o'z kasalliklarini tan oladi, aniqlaydi va ularni ustida doimiy ravishda ish boshlaydi. Bizda davolanib ketgan brendlar. Agar sizda ham narsa ko'payib ketishi, abarotda pul yetishmasligi, xodimlar aytgan narsalarni qilmaslik, savdo tushib ketishi, B2B savdoni yo'lga qo'ymaslik kabi muammolar bo'lsa, 8-chi biznes davolash dasturimiz aynan siz uchun. Sizlar marketing bo'limiga javob berar ekansiz. Marketologmisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Sohada yangimiz. Qayerda o'rgangansiz marketing? Xo'p, Alisher aka buni qanaqadir universitetda emas, ustozlardan birinchi navbatda. O'zi oldindan ustozlar ham yo'q marketingni muammo. O'zbekistonda kamroq, lekin bu ustozlar deganda faqat O'zbekistonda emas. Virtual dunyo hozirgisi. Va kurslar eng zo'r variant. Nimaga? Borib o'tirmaysiz, issiqda yurmaysiz, xonangiz ochmaydi. Joyingizda bitta kompyuter, bitta noutbuk bilan o'rganasiz. Nima orqali boshqarasiz? Ya'ni qaysi ko'rsatkichlarni boshqarasiz? Hamma kompaniyada bo'lganda bizda ham o'zining ko'rsatkichlari bor. Nima? Xo'p, marketingniki 1-2 deb sanaydigan bo'lsak, birinchi navbatda bu leadlar soni. Ikkinchi navbatda bu NPS, ya'ni mijozlarimizda qanchalik bizning kompaniyadan qoniqishi. Oxirgisini yaqinda o'lchaganimizda 56% chiqdi. 100%. Qolganini nimaga minus chiqdi deb hozir o'ylaymiz. Ya'ni bu tabiiy holat. Bizani sohamizda aynan tabiiy holat bu. Chunki nimaga bizani mahsulot va bizani ko'rsatayotgan xizmatimiz emotsional xizmatga yaqinroq. Nimaga? Chunki mijozlarimiz farzand ko'rmayotgan va farzand ko'rishda qiynalayotgan oilalar. Bola kamida 3 yil, 4 yil farzand ko'rmagan va juda ham katta og'rig'i bor. Hissiyoti juda ham nozik bo'lgan odamlar bo'lgani uchun ozgina mutaxassislarimizni javob bermay qo'yishi, vaqtida javob qaytarmasligi yoki ularning holatini tushunmasligi va NPS tushishiga olib keladi. Yana ko'rsatib, misol uchun brendni kuchini o'lchaysizmi? Birinchi savol mana. Brand health bor. Bizda foizini o'lchaymiz. Buni endi 3 ta 4 ta ko'rsatkichlar bilan o'lchasa bo'ladi. Endi eng yaxshisi masalan bozordagi holatni bunday analiz qilib ko'rish. Ya'ni buni o'zimizni ichki savdoyimizdan ko'rsak bo'ladi, qanchalik tepaga chiqdi, pastga tushdi. Uzdavaymiz necha foiz? Uni yaqinda o'lchamadik, oldinroq o'lchaganmiz. Mana aniq bitta ko'rsatkich bilan to'g'risi o'lchamaganmiz, lekin qayerga mana safarlarda yurganimizda, Qirg'izistonga boramizmi, O'zbekistonni boshqa joylarga boramizmi, qayerda bir to'xtab ovqatlansak yoki nimadir qilsak, mashinamizda ham brendimizda logolari bor. Mana nechta mashina, bugun nechta mashina ko'rdingiz logoli ko'chada? Nechtasini eslab qoldingiz? To'g'ri, bu narsa to'g'ri, lekin biz mana ijtimoiy tarmoqlarda yoki boshqa instrumentlar bilan ko'rganimizda bu 50 dan tepa. Brend o'znamaylisdi. O'zbekiston bo'yicha. Nima doimiy ravishda o'lchamaysizlar? Doimiy ravishda o'lchaymiz. Alisher aka, hamma narsa mana bu kerakli bo'lgan ko'rsatkichlarni etapma-etap o'lchab boramiz. To'g'ri, bu eng kerakli narsalar, lekin bizlarda kerakli bo'lgan narsalarning ham kategoriyasi bor-da. Nima, ya'ni bundan muhimroq yana nima bor? Brend sog'lig'idan muhimroq nima narsa bor yana? Eng birinchisi shu, mijozlar va bizlar o'rtamizdagi kommunikatsiya. Nimada o'lchanadi? Bu NPS foizlarida. NPS eshitdi, darish ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarda masalan engagement rate bor. Ya'ni mijozlar qanchalik biza bilan aloqada bog'lanib turishibdi. Bu orqali o'lchashimiz mumkin. Oldingi 1 oylik plan babyning holati bilan bugungi 1 oylik plan babyning holatini mana raqamlarda olib ko'rsak bo'ladi. Engagement rate holatini aytasiz. Ha, engagement rate. Engagement rate, masalan siz mijozni ehtiyojiga qarab turib kontent berasiz. Ya'ni unga qaysi mavzu qiziq? 1 yilda 4 ta kvartalga oladigan bo'lsak, fasli ravishda ham qiziq bo'lishi mumkin. Masalan, yoz paytida gijjalar ko'payadi. Bizani bitta mahsulotimiz bor, Vortex degan produktimiz.
aynen yaş bolalar uchun yoki 15 yoshdan tepalar uchun 20 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun. U paytda gijjalar ko'payadi. U paytda ko'ramiz biz maksimum target yoqamiz, har xil instrumentlar, veb-saytda, televideniyada reklamalar beramiz. Qanchalik bizga kirib kelishini o'lchaymiz. 5% sifatsizlik tushadi, qo'ng'iroqlar tushadi. Masalan, aniq raqamlarda aytadigan bo'lsa, bir kunda mana shu 4 ta proyektga 700-600 atrofida li tushadi. Nech foizi nikachisi? 30-40 foizi nikachisini ketadi. Nima unaqa 30 qilmay, aniq raqam bilmaysiz. 37 emas, 32 emas, 30-40. Yo'q, ayta olishim mumkin. 36 foiz masalan. Bo'lmasa boshqacha nima qilamiz? KPI'ingiz nima? KPI'im lead o'zi aslida KPI savdoni o'stirish. Butun savdo bilan marketingniki. Formula. Formulaniki, marketingniki, leadlar soni, ROI, NPS, konversiya, masalan, varonka tepasida tushishi bor va varonka kirgandan keyin undan o'tish bo'lgan, o'tadigan konversiya bor. Brand health, top of mind, ko'p. Asosiy mana bu score kartaga qo'yilgan KPI'lar 3 ta 4 ta KPI. Leadlar soni, konversiya, ROI, NPS. ROI qanaqa o'lchaysiz? ROI bizni ketkizgan rasxodimizni minus qilamiz, bizni topgan kirimimizni minus qilamiz rasxodimizga va bo'lamiz. Lead narxi necha bo'ladi? Bitta lead narxi target degan oladigan bo'lsa, har bizda kanallar ko'pda, 30 ga yaqin kanallar bor. Mayli, bitta любой. Targetni oladigan bo'lsa, 75 sent 1 dollar atrofida o'rtasida aylanadi. Zo'r. Bitta mijozi narxi necha bo'ladi? Bitta mijozi narxi ba'zi paytda Alisher aka 4 dollarga ham chiqib ketadi targetda. Ba'zi vaqtda 2 dollarga ham chiqib ketadi. Bu konversiyaga bog'liq. Masalan, siz 100 ta mijoz tushursangiz, o'sha tushgan paytda 75 sentdan tushsa, u konversiya bo'lib ketadi. 40% o'tadigan bo'lsa, masalan, narx ko'tarilib ketib qoladi. Ya'ni sizning mijozingiz bo'lgan odam narxi 4 dollar. Gacha tushib ketishi mumkin. Shunda qatta dollarda tushasiz, juda arzon tushyapti bitta mijozingiz. LTV qancha? Necha pul beradi? LTV bizada maksimum oshirishga harakat qilamiz. Yo'q, necha pul? Raqamda gaplashaylik. Ha, raqamda gaplashadigan bo'lsa, masalan, birinchi navbatda Plan B misolda oladigan bo'lsa, mijoz keldi, ehtiyoji bor. Unga birinchi navbatda konsultatsiya berildi va bizani mijozimizga aylandi deylik. Aylandi. Necha pul beradi shu bir yildan ko'p? Necha pul beradi? O'rta chekimi? O'rta cheki bo'ladigan bo'lsa 2.5-3 million atrofida beradi. Ya'ni 4 dollar ishlatib, 2.5-3 million olasiz. Shunaqa. Zo'r ko'rsatish. Agar bu raqam to'g'ri bo'lsa, normalik ozgina shubha qolaman, tekshirib ko'ring. Endi har doim vaziyat yaxshi emas. Har doim holat yaxshi emas, bozor holatiga qaraymiz. Masalan, oxirgi mana shu 1.5-2 oylikda bozor holati sal pastga qarab ketgan masalan. Zo'r. Sizning konkurentingiz siz haqingizda nima deb gapiradi? Pozitiv menimcha. Chunki biz konkurentlar bilan gaplashtiramiz. Otildi mana endi. Agar mana bu yerda ham siz kommunikatsiyaga bog'liq, masalan, ana gaplashtiramiz. Tayin pakupatel bo'lib konkurentingizga telefon qilib, yo'q, biz plan B olmoqchi edik. Siz bir so'rab ko'rmoqchimiz, o'zi so'rab surishtirmoqchi edingiz, deb plan B ni olmaylik chunki deb nima deb aytadi? Bu holat juda ham ko'p Alisher aka. Endi agar birovni aniq qilib qolish bo'lmasa, bunaqa holat bo'lib turadi, bozordagi tabiiy holat. Masalan, biz konkret nomini aytmayapmiz, prosta. Biz o'zimiz telefon qilib test qilib ko'rganmiz. Ular bizga shuni qilib. Nimaga plan B ni olish kerak emas deb aytishadi? Bizani mahsulot yaxshiroq deb taklif qilishgan. Aniqda sababsiz. Nimaga plan B yo'q? Deb aytishadi. Bilmayman. Biz aloqaga chiqqanimizda bizani olinglar, bizda servis yaxshiroq va bizda bozorda yangimiz. Bizani mahsulotimiz yangi kirgan produkt bo'lgani uchun hozirgilardan ancha yaxshiroq sifatda chiqarilgan deb aytishadi. Plan B yo'qmoqchi edi. Desam, nima deb javob beradi? Birinchi navbatda sizning ehtiyojingizga qaraymiz. Siz testlaringizga, analizingizga, hozirgi holatingizni tekshiramiz. Ash olib qochasiz. Yo'q. To'g'ri javob ber. Chistata kes bo'lgani, mana qizlarga so'raysiz. Ular javob berishadi. Nima deyishadi? Assalomu alaykum. Konkurentlarni biriga o'zim shaxsan telefon qilib ko'rganman, so'rab ko'rganman. Men qiziqish bildirdim preparatlaringizga, lekin Plan B bin mahsulotlarini ham eshitganman. Qaysi biri yaxshi mutaxassis sifatida qaysi mahsulotni taklif qila olasiz menga desam, конечно, o'zinikini taklif qilgan. Plan B bin mahsulotlardan farqi nimada desam, ular menda birinchi holatimni so'ramadi. Faqat ular keyin bizada borki, mana biz mahsulotlarimizni kasalliklarni turiga ham qarab beramiz. Do того o'rganib chiqamiz patsient holatini. И bizada maqsad sotish emas, bizada maqsad natijaga erishish. Shuning uchun
berayotganda har bitta tochkalarigacha o'rganib chiqamiz. Kerakbo'lsa yuboramiz, boringiz aka, o'ziga tushib keling. Boshqa narsa. Konkurentim mendan so'ramadi-yu, faqat o'zini preimushtvasini gapirib keldi. Plan B-da mioma kistalarga berilmaydi. Bizani preparatlarimiz shunaqa kasalliklarni ham davolaydi. Aslida mioma kistani operatsion yo'l bilan davolash kerak. Aslida hech qaysi preparat davolab bermaydi. Ular qo'rqmasdan shu narsaga ham javob bera olishgandi. O'zim shaxsan gaplashganimda ki hayron bo'lganman. Mioma kistani vitaminni kompleks naborot o'stirib olmaydimi deb savol berganman. Yo'q, o'stirmaydi. Bizaniki davolab beradi. Bizaniki bunaqa. Bizanikida vitaminlar soni ko'proq. U bu narxi ham arzonroq. Ha, narxi birinchisi. Bizaniki narxi arzon, vitaminlari ko'p. Mioman davolaydi deyshgan. Zo'r. Rahmat. Joyni aytib berdingiz. Zo'r, zo'r. Chunki juda muhim narsa, nega bu savolni beryapmiz? Chunki ko'pincha kompaniyalar ular haqida mijozi nima deb aytganini ham bilishmaydi yoki konkurenti nima deb aytganini bilishmaydi. Men o'ylayman, shu marketing adeli shu bu marketingda marketingdan sizlar zo'r sifatli mahsulot bo'lib, lekin men mijoz sifatida bu mahsulot sifatligini bilmasam, sifatlingiz kerak emas hech kimga. O'shanga bu yerda menimcha bolalar zo'r, molodets. Yaxshimi? Nechi ball? 100 ball. Ha, zo'r, zo'r, yaxshi. Ya biz konkurentlarga ma'lum qaraymiz. Ma'lum, eng katta ko'rsatkich marketingda to'g'ri aytadilar Timur MPS. MPS 56 bo'lsa 50 dan yuqori bu ham shikarni ko'rsatkich. 50 dan tushib ketsa KPI ham tushib ketadi-ku, tushirtirmaydi bolalar shuning uchun. Lekin KPI'ni aylantirdim. Juda ko'p gap aylantiryaptilar, lekin raqamda gapirishlari qiyin bo'lib turibdi. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Top. Yigitlarni tanishtirasiz. Arshir aka, oldingizda yozdi, ikkita yigit turibdi. Shu plan B qilgan, doralayin qiladigan yigit o'tiribdi. Birinchisi Elbijon Vohidov, o'zimning yaqin shogirdlarimdan bittasi. Bu planb.uz onlayn, ya'ni doralayin onlayn sotiladigan preparatlarini boshlig'i direktori hisoblanadi. Keyin Farrux Safarov, biz yaqinda Dora Holding tashkillashtirdik. Dora Holding tarkibida planb.uz loyihasi, ya'ni preparatlarni onlayn taklif qilish odamlarga. Keyingisi planb klinik ochilishiga ham guvoh bo'ldingiz, klinikani qo'ydik. Undan tashqari doralayin o'zi, ya'ni preparatlarni offline sotuvi, ya'ni apteka orqali, cheriz apteka orqali, cheriz vrach orqali sotadigan preparatlar qo'yildik. Bundan tashqari IT problemlarimiz bor. Bularni bitta qilib yig'ib, kak holding tashkillashtirdik. Holdingning rahbar direktori Farrux bo'ladi. Biz asoschisi. Juda yaxshi. Bo'lsa Farrux savol. Yoshsiz, lekin katta holdingni hozir boshqaryapsiz. Nima qiyinchiliklar bor? Kulli ish tartibingiz nimadan iborat? Nima-nimalarni nazorat qilasiz? Qanaqa muammolar ustida ishlaysiz? Holdingni boshqarishda o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor. Endi asosan kulli ish tartibimizga keladigan bo'lsak, har kuni ertalab holdingdagi birinchi kuzatiladigan narsa intizom, tartib, qonun-qoidalarga rioya qilinayotganligini kuzatamiz. Undan keyin ikkinchi o'sha raqamlarga, savdoga, keyingi yangi loyiha bo'layotgan loyihalarga ikkigan shu moliyaviy tomonlarga asosan ko'proq qarab turamiz. Keyingi masalalar bo'ladi. Mehmonlar ko'proq hozir investorlar yoki qo'shni respublikadan mehmonlar kelyapti. Hozir eksport bo'limini rivojlantirish bo'yicha shu asosiy vaqtimizni shunga sarflab turibman hozir. Ko'proq eksportga, ko'proq eksportga. Zo'r. Nechta foiz hozir savdoda eksportda ulushi? Hozir holding bo'yicha savdo ulushini aniq raqamlarda hali oy tugagan yo'q, hisobotni olganimiz yo'q. Joyi ko'rsatkichlarga ko'ra 6-7%gacha ko'tarilib bordi. 2-3 da. O'zi 6-7%gacha ko'taryapmiz. Qani, men uchun savdo anaqada boshqaruvda agar qaysidir rahbar inson bu mahalla o'lchamadim yoki taxminan 10-15% bu odam bu ko'rsatkich ustida ishlamayapti deganda men uchun. Qanchalik harqatda ekspertga urg'u beryapsiz va bu narsa kimidir, bilmadim, KPI'da bor, qanaqadir strategik rejalar bordir, yangi davlatga chiqish. Bu prosta gapmi yoki haqiqatda har kuni buni ustida ishlayapsiz? Haqiqatdan bu har kuni buni ustida ishlayapti. Nechta davlatga eksport qilyapsiz? Hozir ikkita davlatda Doralayn eksportini boshlaganmiz, Qirg'iziston bilan Qozog'istonda. Plan B'ning eksporti 17-18 davlat bor. Ularni faqat logistika kompaniyalar orqali eksportni yo'lga qo'yib turibmiz. Xo'p, o'sha 17-18 davlat qanday qilib u davlatlarga eksport qilgansiz? Hozir ozingizni bir chetidan chiqib ketdi, qoyotdi-da, menimcha muxlislar nazarida.
auditoriyamizga nazarda. O'z varmi bitta Qirg'izistonga eksport qilish qiyin-ku, yo Tojikistonga qana qilib 17-18 davlatga olib chiqqansiz. Lifehacklar bering, nima qilish kerak? Shunaqa muvaffaqiyatli ko'p davlatlarga eksport qilish uchun. Alın bu davlatlarga eksport qilish uchun onlayn loyihamizni eksportida bizani dunyo bo'yicha o'zbek millatiga mansub bo'lgan, o'zbek tilini tushunadigan aholimiz kuzatyapti. Plan B loyihamizni kuzatganda ular ham bepushlik, bezlovli sabablari, omillar bo'lgan sababli bizga murojaat qilishdi. Onlayn murojaat qilishdi. Safarlarga ko'p chiqib turaman. Bir marta Barselonada ertalab soat 9:00 da bo'lishim kerak. Yakshanba kuni uchishim kerak. Yakshanba kuni xabar kelyapti, Toshkentda tuman uchib ketolmayapman. Reys atmen bo'lgan. Reysni atmen qilib boshqa aviakompaniyaga telefon qilganman. Boshqa aviakompaniya atmen qilmagan. Dubay orqali uchishim kerak edi, keyin Istanbul orqaliga reys sotib olma bu atmen qilib, ya'ni bilet sotgan kompaniya orqali Istanbulga sotib olma. Istanbulga 1 soatdan keyin xabar kelyapti, u ham atmen bo'lyapti. Keyin boshqa reyslarni qarab olma, atmen bo'lmagan Moskva reysi bor. Moskva reysiga bilet almashtirib olman. Yakshanba kuni bo'layotgan narsa. Moskvani ham keyin atmen qilyapti, yarim soat, 1 soatdan keyin. Xullas, 6-7 soat ichida baribir qaytib, yana Dubay biletini sotib olman. Bunday vaziyatga tushib qolgan holda har doim ishonchli hamkor kerak. Agar ishonchli hamkor xohlasangiz, Zimar Tur kompaniyasiga murojaat qiling. Ya'ni siz o'sha 17-18 davlatli faqat o'zbek auditoriyaga sotasiz. Hozircha faqat o'zbek auditoriyaga sotyapmiz. O'sha o'zbeklar murojaat qilgan paytda bizda muloqot aniq sabablarini aniqlagan, bizning mahsulotimiz ularga foyda berishini bilganimizdan keyin ularga mahsulotimizni tavsiya qilib sotyapmiz. Shu sotayotgan paytimizda muammolar duch kelgan, karantindan keyingi muammolar, o'sha logistika muammolari, o'rtadagi vaqt cho'zilib ketgan logistika kompaniyalari mijdanlarning logistik kompaniyalaridan usugasidan foydalanib, ularga mahsulot yetkazib beryapmiz. To'lov usullari onlayn platformalar orqali to'lov usullarini qabul qilyapmiz hozircha. Qirg'izistonda Plan B ning rasmiy filialini ochdik. Qirg'izistonda yaqinda 3 oy bo'ldi filial ochganimizda. Ozmuncha qiyinchilik bo'ldi u yoqda ham. Qirg'izistondan o'sha vakilimiz bor, partnyorimiz bor. Ular ofis qilib, filial qilib, rasmiy tashkillashtirib ochishdi. Undagi holat hozircha Qirg'izistondagi o'zbeklar o'z asosan o'zbeklar qiziqish bildirib, O'zbekiston mahsuloti, O'zbekiston brendi bo'lgani uchun o'zbeklarda sotuv kundan-kunga oshib boryapti. Hozir Qozog'iston bilan perevod turibdi, hozir muloqot o'tdi. Qozog'istonda ham rasmiy filialni ochish Plan B. Dovelayni Qirg'izistonda ham, Qozog'istonda ham o'sha filiallar mavjud. Filial nima qilasiz agar sizda onlayn bo'lsa? Filial bizda konsultativ jarayonda davomli, ya'ni klinika o'zimizda ochdik. Bizda klinikaga ehtiyojimiz bor. Klinikani ochishimiz shart Qirg'izistonda ham, Qozog'istonda ham. Shuning uchun u yerda filial ochishga bizda bitta qadam bor. Klinika bo'lmasa siz mahsulot sotilmaydi. Yo'q, sotiladi. Mahsulot sotilgandan keyingi bosqich ham bor. Biz hozir homiladorlik etapigacha kurashyapmiz. Homiladorlik etapidan keyingi holat ham bor. 9 oy onani va homilani biz savajda qilib kuzatib borishimiz kerak. Natijani qo'liga olgunicha. Shu holat uchun bizga klinika napolinasi zarur. Outsource bo'lmaydimi klinikani? Outsource partnyorskiy klinika qilib. Partnyorskiy klinika qilsa ham bo'ladi. Ну, biz brendni g'oyasi bilan partnyor klinikani g'oyasini birlashtirish uchun katta kuch sarflash kerak bo'lyapti-da. IT loyiha dedinglar, shug'ullanmasdan nima yo'nalishda IT loyiha? IT loyiha hozircha ERP bilan shug'ullanyapti, o'zimizning kompaniyaga qidirish uchun. Nima kerak? Tayyor ERP sistemalari bor. Tayyor bor, sal qimmatli qilyapti. Shunga siz o'zingiz yozsiz, ancha qimmat. Hozir siz Malibu sotmoqchisiz-da? Malibu tayyor Malibuni ko'pdingiz, sotib olish o'rniga Malibu ishlab chiqaradigan zavod quryapsiz-da? Shunday esa. Bitta Malibu deb zavod hech qachon arzonroq tushmaydi deyman Malibuni. Qanchalik o'tib. Men nimaga bu savolni berdim? Chunki ertaga siz zo'r gap aytdingiz, ya'ni sizni juda ham muhim offlayn bo'lish qaysidir davlatga chiqsangiz, ya'ni baribir sopravozdaning bo'lish kerak. Lekin bu narsani tez o'sish uchun o'zingiz pulingizdan qursangiz juda sekin o'sasiz-da. Shunday. Bu narsani agar IT platformangiz bo'lsa, haqiqatda aytgandek, bu narsani kak franchiza balki yo'nalishdir. Shunga o'xshagan siz asosan intellektual mulk sotish orqali o'zingiz ancha tezroq o'sarmidingiz degan maqsadda so'rayman, ya'ni o'sha IT-ni nimaga qo'yasiz? Boshqa sabab bormi yoki yana qanaqa balki boshqacha strategiyalar bordir ekspert bozorlarga chiqish. Imminda mana shu IT napolinam bizga zarur bo'lgan tomoni Plan B loyihasi bilan parallelni boshlangan loyiha IT loyihamiz ham. Bizning Plan B platformasi
именно сатуш экспортга сатуш учун план би платформасы болот. Унун таркибида алдымызда койган стратегия юнанышыга көрө таркибида Өзбекстан Республикасы боюнча гинекологлор уюшмасы ассоциациясын баге кошуш. Бу ассоциацияны кийин фаалданадыган har bitta iste'molchi, ya'ni kim xalqimizdagi patsientlar o'ziga kirib, platformani ichidan o'ziga yaqin bo'ladigan eng yaqin lokatsiyadagi ginekologdan yoki uzoq bo'lsa ham onlayn ko'rikdan o'tish imkonini yaratadigan platforma tashkillashtiramiz. U platformani biz eksportga u yoqdagi aholiga foydalansa bo'ladigan sharoitni yaratib berib sota olamiz. Bu Plan B platformasiga juda mos keladigan narsa. I ham o'sha homilador bo'ladigan paytda davrda onalarni ko'pi ishlatadigan platformalar bor. Onalar kuzatadigan platformalar bor. Shu platformalarni Plan B platformasi hozir davlatda turibdi. O'sha platformadan foydalanadi. U o'zi mevaboy bepul foydalanadigan platforma bo'ladi. Shunchaki ichida ma'lumotlar, holatlar kuzatiladigan, yana ham qo'shimcha yana tariflar ketadigan platforma bo'ladi. Ekspertga chiqayotganda nimaga mana misol uchun Qozog'istonga yoki Qirg'izistonga ekspertga chiqqanda nimaga faqat o'zbek aholi o'tdi, nimaga mahalliy aholi olmayapti? Nima sabab? Mahalliy aholi ham sotib olyapti hozircha, mahalliyati ham sotib olyapti. Bizdagi asosiy xalqni bergan odziflari o'zbek tilida. Ya'ni o'zbeklar odzif bergan uchun. planbaby.uz-da, planbaby.com emas. .com 20.000 dollar ekan, shuni olamiz yaqinda, xudo xohlasa narx tushsin. Endi buni narsadan hozir mana qo'shimcha to'ldirib ketdik. Reklamalar asosan massiviy, ya'ni targ'ibot O'zbekistonda o'zbek kontentga yoqilyapti. Xohlasa xohlamasa qo'shni respublikalarda o'zbeklar kirib borgan joylar bor. Shunaqa. Misol uchun O'sh bo'lishi mumkin, bu yoqdan Chimkentda. Hozir hamma joyda bor o'zbek. O'zi ko'payib ketdi. Aynan shulardan ko'proq spros kelyapti. Endi mahalliy aholini o'zini millatini ko'sogini olishimiz uchun, ularga targ'ibot qilish uchun mahalliy televideniyasi, mahalliy joyda SMM yoqishimiz kerak. Ularni tilida, ularni madaniyatida. Yashay. Shu bo'yicha hozir topshiriq berilgan. Biz birinchi bo'lib xatiyaba o'zimizda bizni biladigan, Plan B'ni biladigan odamlarga sotish, undan tashqari o'sha mahalliy joyga tezda marketing bo'limini tashkillashtirish masofadan turib. Va Temur o'ziga zadacha olgan. Qozog'istonga target yoqish, qozoq tilida Qozog'istonning o'zini ambassadorlarini topib kerak bo'lsa kuchli urolog, kuchli ginekologlarni ushlab turib, ular bilan mahsulotni ko'rsatib, mahsulot to'g'ri keladigan bo'lsa, kontrakt qilib, bizning mahsulotimizni yillik yoki mavsumiy ambassadori bu bersa, mahalliy aholi ishonch bildiradi va biz kirib borishimiz osonlashadi. Lekin .uz bilan kira olmaysiz-da, chet joyda. Shuncha .kg, .tj lar hammasi bron qilingan, yopishtirib qo'yilgan, faqat .com kutib turadi. Ha, .kg, .tj qilsangiz-chi, bu qimmatga tushib ketmaydimi sizga? Bitta universal .com platforma yoki bilmadim, shunga o'xshagan xalqaro platforma qilish orqali universal qilgan yaxshiroq emasmi? İçinde operasyon kopayıp gitti degen bize çünkü böyle, çünkü üçte tuttu knopka bulsun, tez kırıp gitsin degen mazitse bari indi, Uzbekistan bazarı için. Yani tip adam hoş tırlı tarlasa, Uzbek, Kazak, Kırgız, Türkmen, Hoca gibiyse. Daje, misal ki Kırgızstan diyor, Tacikistan diyor. Kiji degenine göre, kom, daje Kırgız ahalı sütçeyle abroluyor adı. Ben öyleyim ki, kom tez arada buladı. Çünkü şahsen uzman kokluyum. Komunu alıp tez olarak tıkış bizden uzman arsalarını. Yani her tıcayda uzunu mentaliteti bu arada, Kırgız'ı kırıştı uzun için albatta. To'g'ri deb o'ylayapmiz, to'g'ri emas-da eksport qilish. Unga burilasiz, bunga burilasiz. Ma'lum bir siyosiy narsalar ham bor, baribir ozgina nimalardan bo'lgan oldi, shular ham ta'sir qilyapti, xolasa xolamasa. Kirib olindi, endi xudo xolasa yo'q rivojlanadi. Onlaynni eng zo'r afzalligi bu siz har bitta davlatda sog'liq saqlash vazirligidan ruxsat olishingiz kerak emas, to'g'rimi? Просто kuryerskiy pochta bilan mahsulot yuborasiz bo'ldi, ancha yengil. Faqat biologik faol qo'shimcha, mana vitamin, minerallar bizani sferamizda ishlab turgan har qanday tadbirkorlarga zo'r tomoni shuki, agar onlayn sotuv qiladigan bo'lsa, ma'lum bir kolleksiyagacha, kimgadir 5 ta, kimgadir 10 tagacha dunyoni любой joyiga yuborish bez registratsiya jo'natsa bo'ladi. Xuddi biz Amazon'dan nimadir sotib olsak, biz o'qa registratsiya qilish shart emas-da. Kichkina kolleksiya bo'ladigan bo'lsa. Bu zo'r tomoni shu. Biz demak, ortiqcha registratsiya uchun bitta dori uchun 10 ming dollar asot ketadi-da, ofitsialni registratsiya qilish uchun. Qachonki qilish kerak, uni dorixona orqali targ'ibot qilmoqchi bo'lsa, shunaqa. Yo'q, to'g'ri B2C qilib, klient o'ziga, bemor o'ziga dastlabki qilmoqchi bo'lsa, registratsiya qilish shart emas. Bu ham tadbirkorga zo'r yordam. Sizda hozir onlayn ham sotuv bor, B2C i aptekalar orqali, vrachlar orqali sotuv bor. Foizda necha foiz onlayn, necha foiz klassikiy yo'q. Tovarlar ajralgan bizaga. Onlaynlik alohida. Ha, bitta narsani u ham bu ham qilmaysizlar. Yo'q, yo'q. Ko'rdik, kasha bo'ldi.
Çünkü bitta mahsulot ham offline ham online qilsiz kasha bo'lar ekan. Zo'r, ya'ni demak tanlash kerak, yoki yo'q. Yo'q, bittasini tanlasin, chunki potrebitel adashib qoladi. Ertaga u offline dan adorxonadan sotib olsa, telefon qilgan payt operator bu narsani tanomasi mumkin, qayerdan olding degan pozitsiyani. Bundan tashqari narx siyosati eng katta problema O'zbekistonda. Ya'ni narx bir xil ushlab turish juda og'ir. Chunki distributorlar bar o'yin qilib yuboradi. Sizni qo'lingizda? Yo'q, biz beradigan qo'limiz o'zimiz qo'limizda. Baribir offline ishlash uchun qanaqadir skidkalar berishga majbursiz ayrim bir distributorlarga. Agar tovar haqiqatan diktovat qilsa, zo'r Cola Pepsi deb bo'ladigan bo'lsa, diktovat qilib tursa bo'ladi. Ayrim paytda shuna holat bo'ladi. Mana hozir endi distributorga beramiz. Cola Pepsi dan kam bo'lish kerak emas. Ana endi vaqti keldi. Biz главный O'zbekistondagi ikkita katta distributor bo'ladigan bo'lsa, masalan, Meros Farm, Grand Farm bo'ladigan bo'lsa, ular orqali aholiga biz bermoqchi biz. Endi tsenoviy politika o'ynamaydi. Zo'r. Kerak bo'lsa predoplataga bizdan olishligi mumkin. Zo'r. Chunki biz javob beramiz, mahsulot oldimi 10 kun, 1 haftanchiga dorixonalar tortib ketadi. O'zbekistonda 8000 ga yaqin dorixonalar mavjud. Juda yaxshi. Bittaga tortib ketadi. 1 yil reklamaga nech pul ishlatasizlar? Oho, og'ir joyda bosizlar lekin. Reklama bo'yicha ma'lumotlar Elbida qo'lda mavjud. Qancha? 1 yil. Nollarni hisoblayapsizmi yoki o'ylab qoldingiz? Ha, og'ir savol berdingiz-da. Siz qiyin vaziyatga solib qo'ydingiz deydiki, o'zi aslida reklamaga biz yilni boshida byudjet ajratamiz. Yillik savdoni hisobga olib, umumiy qiladigan obyomimizdan 15% ajratamiz. Endi mana bugun ham shuni nech million dollar chiqadi? Jami million dollarga bormaydi lekin. Chunki farmatsevtlar juda ko'p, ayniqsa batchilar juda ko'p pul ishlatadi. Yaqinda bir statistika ko'rdim-ku. Ya'ni bu ofitsialni statistika, o'sha televizorga, tam boshqa joyga ishlatiladigan reklamaga ajratilgan pullar Cola'lar 3 million, 4 million, Pepsi ham Cola ham ketyapti. Farmatsevtlar, mana Alhadiya, Avicenna 4-5 millionda. Katta ko'sa boshladi. Ya'ni juda ko'p reklamaga pul sarf qilinadi. Ya'ni men bilmayman tan narxini qancha nech foiz yo, lekin bu yerda aytaman mahsulotni masalligiga qaraganda reklamaga katta. Marketing ancha katta bo'ladi farmatsevtda. To'g'rimi? Shunaqa. Endi biz asosan maqsadimizni hozir mana batchilar deb o'tdingiz. Biz batchi bo'lib qolishni xohlamaymiz-da. Biz bu plan B bizning kasbimiz bu. Bu nima deydi? Hozir kimdirlar bozorga kirib, 6-7 oydan beri mana hozir bizga konkurentsiya qilib yuribdi. Biz uchun ular konkurent emas. Ular faqat oldi sotuvchi. Biz shunaqa deb o'ylaymiz. Plan B bizning kasbimiz biz. Bizda ko'proq sarafaniy radio, sarafaniy marketing ishlaydi. Bizni maqsadimiz ko'proq natija. Zo'r. Mana hozir men media gruppani ko'rdim. Kirmadik. Nima bilan shug'ullanadi ular? Ya'ni bu ham bir reklamalar bir qismi-da. U bizani bu bitta xodimimiz aytdi-ku, Plan B bu emotsiya, bu orzularni ishontiradi. Biz mahsulot sotmaymiz, biz odamlarga emotsiya, umid sotyamiz. Farzand bu juda ham katta bir boylikda, bu nima deydi? Anov hayotda mazmun nima shu? Endi u yoqda media bo'lib nima ish qiladi? Biz joylarda mahsulotdan natija ko'rgan odamlar bilan gaplashib, o'zining emotsiyasini so'raymiz. Natija erishdi. O'zingizning kanalingiz bor. O'zimiz YouTube kanalimiz mavjud. YouTube kanalimiz orqali ko'rish. Undan tashqari televideniyaga, MyFive kanaliga biza berganmiz. U kanalga har hafta 2 marta yangi odzif ketadi. Hammasi real. Nech pul turadi MyFive ga o'xshagan kanalga? 2000 dollar turadi bitta odzifimiz. Bitta odzifingiz. MyFive ga to'laysizlar. MyFive ga to'lab beramiz. Endi 20 million qancha pul turadi? Bir dona odzifimiz. Necha minutlik? 2 minut. 2 minutga 20 million to'laysiz. Ha, 2 minutda beramiz. Nimaga? Chunki biz emotsiyani ko'rsatib berishimiz kerak odamlarga. Bo'ladigan realni natijaga erishgan odamlarni. Xo'p, qarang. Shu media bo'lib, shuni montaji bilan shug'ullanadi. Zo'r. Mana ko'p tadbirkorlarning muammosi ham shuda. Tadbirkorlar marketingga har xil joyga pul ishlatasizlar. Da. MyFive ga ishlatasizlar, YouTube kanalga ishlatasizlar, yana qatga ishlatasizlar. Qaysi kanaldan ko'proq mijoz keldi, kelmadini qattan o'lcha olasizlar. Ya'ni men aytmoqchi, MyFive'ga ishlatgan pul ishlayaptimi, ishlatmayapti, ishlamayaptimi, bilmaymiz-da, taxmin qilishimiz mumkin, lekin aniq bormi? Instrument. Nima lifehack bor? Analitika qilinadi u. Bizda umumiy call centerimizda 18 xil raqam bor, virtual hamda o'sha Uztelecomdan olingan raqamlar bor. Ular o'sha SIP telefoniyaga integratsiya qilingan har biri. Misol uchun Sevimliga alohida raqam beramiz. YouTube ga alohida beramiz. Hammasidan har birta kirganim kunlik hisobot chiqadi.
pastda adminlarimiz bor. I oyda oxirida o'tirib tahlil qilinadi. Masalan, mana bu kanalga nechta kirdi, qancha pul tikilgandi, nima bo'lgandi. Mana hozir life hack hamma uchun, ya'ni har bitta reklamangizga o'zini raqamini bog'laysiz va statistika bor. MyFive'ga qo'ygan nomeringiz sevimlilikda qo'yilmaydi, sevimlilikda qo'ygan nomeringiz masalan YouTube'da qo'yilmaydi va shu raqam orqali bilolsa qaysi biri zo'r ishlaydi? Qaysi kanal zo'r ishlaydi reklama nuqtai nazaridan? In Roy Balank kanal mavsumiga qarab bizga MyFive kanali. Agar Telegram kanal televideniya oladigan bo'lsak, bizga televideniya ko'proq lead beradi, berib kelyapti hali kungacha. MyFive kanali ko'proq beradi bizga. Endi ijtimoiy tarmoqlardan keladigan bo'lsak, Instagram va YouTube. So'ng YouTube, chunki ko'proq emotsiyani YouTube bilan bera olamiz. Va YouTube'da o'zaro podpischi ko'p bo'lgan platformalarga reklama beryapmiz. Ya'ni ne to'g'ri biz o'zimizniki boshqa yaqinda berdik Chotki TV degan ko'rsatuv. To'g'ri, bizlarni ko'rsatuv emas, shu ko'rsatuvga biz kak homiylik kirib, biz o'zimiz targ'ibimiz, mahsulotimizni targ'ibotini qo'yamiz. Bu ham juda ham yaxshi effekt beradi. Endi raqamlar asosan yigitlarda. Men o'zim ko'rgan, bilgan narsalarni aytaman. Ya'ni faqatgina o'zining platformasida emas, o'zining auditoriyasi bor bo'lgan boshqa bir YouTube platformalarga reklama berish ham hozir kunda ishlab turibdi. Yaxshi ishlab turibdi. Zo'r. Qanchalik lichniy brend shu marketing mahsulot rivojlantirish, biznes rivojlantirish rol o'ynaydi? Juda ham yaxshi rol o'ynaydi, bo'ylayman. Agar chiqib turasmi? Lichniy brendingga mana shu yil sal e'tibor qaratdik, shogirdlar aytdi, "Davay, lichniy brend bo'lish kerak, bo'lish kerak, chunki ayni kunda har bitta mahsulotni kimdir litsosiga bog'lasa, integratsiya bo'lsa, agar shu insonni hayoti, turmush tarzi, qadriyati, qiymati shu ko'rgani bilan to'g'ri kelsa, ya'ni mahsulotga bo'lgan mehri oshib, sotib olish qobiliyati ko'payishi mumkin. Zo'r. Buni zo'r deb o'ylayman. Qatga chiqyapsiz. Ayni kundami? Ya'ni publichni bir ikkita ko'rsatuvlar qildik. Yaqinda nima bilan qilgandik? Feruz Muhammad bilan bir ko'rsatuv qildik. Lichniga odam hayotini ham oldik, klinikani ochdik, uni ochdik, buni ochdik. Men o'ylaymanki, aniq raqamda o'lcha olmayman, savdoga ta'sir qildi. Qanchadir miqdor ta'sir qildi. Lekin odamlar ham yaxshi qabul qildi. Men kommentariyalarni o'qidim. Ham lichni uchun ham yaxshi kommentariyalar berishadi. Ham biz qilayotgan faoliyatimizni kompaniyaning brendiga ham ancha plusga o'ynayapti. Juda yaxshi. Lichni brend juda ham muhim. Endi hozir ko'p bunaqa blogerlarda intervyu berish ham puli. Men sizdan pul olmadim-a, aniq hozir. Yo'q. Pul olmadingiz, yozib yubordingiz ismingizni qilib. Aytdilar-ki, siz bormasangiz men kelaman dedilar-da. Rahmatingiz, ustoz. Shunga qanchalik investitsiya nuqtai nazaridan, misol uchun qaysidir endi biz yana bir bor ta'lim ko'rsatuvimiz, ya'ni o'sha bizlar tadbirkorlik ko'radi ko'p. Biznes egasi, biznes rahbari, biznes yuzi sifatida shunaqa intervyularda kerak bo'lsa, mayli mana intervyu olgin deb ayrim podpischi ko'proq blogerlarga borib pul berib bo'lsa ham shu mehmon bo'lib intervyu bergan ko'taradimi, ko'tarmaydimi? Nima tavsiya bergan bo'lardingiz? Yo'q, hech qachon pul bermanglar, o'z taklif qilsa keldinglar yoki yo'q. Yoki yo'q, mana shu kerak bo'lsa, tizimli ravishda ikkita uchta yaxshi shu jurnalist tanlab, bloger tanlab, o'shanga borib pul berib bo'lsa ham intervyu olinglar deb tavsiya qilgan bo'larmiz yo'q. Xo'p, agar biznes yo'nalishidagi mahsulotini sotib oluvchilarini auditoriyasi boya xohlayotgan odamida bo'lsa, shu YouTuber bo'ladimi, televideniya bo'ladimi, albatta pul berib bo'lsa ham o'zini litsosini, o'zini biznesini olib chiqqan ma'qul deb o'ylayman. Uni tavsiya qilaman, 100% foyda beradi. 100% chunki bugun foyda bermasa ertaga foyda beradi. Uni sotib oladigan mahsulotini B2C sotadimi, B2B sotadimi kimdir ko'rib qolsa, YouTube bu uchib ketadigan joy emas. Bu turadi, bu dunyo bor, YouTube turibdi. YouTube hech qachon uchib ketmaydi. Hatto firmasini nomi bilan Payskevikka yozgan taqdirda ham firma chiqib kelsa, unga pul tushdi. Faqat ehtiyot bo'lish kerak, gapiradigan gapi, so'zi chiqaradigan mahsulotiga to'g'ri kelishi kerak. Ko'rsatadigan xizmati zo'r bo'lib, gapirib turib, ertaga va'da berib, va'dasiga javob bera olmaydigan bo'lsa, uchun unaqa chiqmagan yaxshi. Qachonki uverim bo'ladi mahsulotiga, qachonki uverim bo'ladi o'zining servisiga, ana undan keyin intervyu bergani ma'qul deb o'ylayman. Bundan tashqari komandasi mushin bo'lishi kerak. Bitta o'zi hech narsa qila olmaydi, lichni brend. Zo'r. Hammasi komanda. Ya'ni baribir nimadir odamda bo'lishi kerak intervyuga chiqish uchun. Ha, beradigan mahsuloti bo'lishi kerak. Ha, gapini chiqarib so'ra olishi mumkin, nima deydi o'yanki, jurnalistlar zo'rda o'zi gapira oladi ular. Beradigan mahsulot servisi dahshat bo'lishi kerak. Haqiqatdan. Zo'r. Like bosib yuborish kerak. Undan keyin men o'ylashim bo'yicha full bo'ladi. Yaxshi. Bizda yaqinda shu narsa bo'ldi. Menga keldi, bitta odam chiqdi, bolalar gaplashib, Alisher aka mendan intervyu olsin dedi. Men endi tanimaydi-yo, menga ha, men mashg'ulyat ko'rsatib chiqish uchun.
Endi bizda ham sponsors kelgan bor. Aytdik, mayli, men bu pulni aytgan pulimizni to'lasa, olaveramiz, gaplashaveramiz, intervyu qilamiz dedi. Berdi pulni. Bir soat intervyu qildik. U odam aytganingizdek, o'zi endi mehmon zo'r bo'lish kerak-da intervyu berish uchun. U odam juda zaifligini ko'rdi intervyuda. Auditoriya bera olmaydigan narsani ham ko'rdi. Oxiri yozib yubordi, men bergan pulimdan roziman, faqat iltimos intervyuni chiqazmang deb maqvaratdi. Ya'ni chiqishdan oldin sizni hozir aytayotgan gapingiz ham bu odam ichida nimadir bo'lish kerak-da auditoriyaga berish uchun. Xuddi yashing. Shu nimadir berish kerak. Shu sotadigan narsasiga xizmatni berish kerak odamlarga. Bermasa nima bo'lib chiqib beradi? Shu. Shunchami o'ylaymanki, bu ham yaxshi. Biz shunga harakat qilyapmiz. Mana o'zimiz, mana yigitlar faoliyatimizni ochib turib ko'rib tursin. Bo'lmaganda bu ana HR brand deydi, HRchilar yaxshi biladi. Shu ishxonaga kiradigan xodim ham buni rahbari kim, ichida kimlar ishlaydi, korxonasi qanaqa tashkil topgan, qayerga joylashgan degan pozitsiyani ko'rib ham xodimlarni kelishi bitta xodimni HRga osonlashadi-da, xullas. Kelgan paytda sen kimsan deb so'rab turmaydi, bilib keladi. Qayerga kelayotganingni bilib keladi. Zo'r. Men o'ylashim bo'yicha xodim naboriga ham ancha foydasi tegadi lichni brend. Hamkasblaringiz tomonidan call centers haqida ko'p afsonalar yuribdi. Hamkasblarim tomonidan. Boshqa farmatsevtlardan yaqinda bitta hamkasbimiz bilan suhbatlashdi va Farhod akada 300 ta odam ishlaydi telefonda. Nechta odam ishlaydi call centerda? Ko'pincha gapdan gap tarqalib ko'payib boradi, multiplikatori bor. Shunaqa narsa bor, lekin o'zi 10 kishi bilan boshlangan. Hozir necha kishi ishlaydi? Aytsam barakasi uchadi-da. Aytib o'z ko'zingiz ko'rgan yaxshiroq. Ishchi o'rni ko'p. Endi mavsumiy o'zgartirib seminarlar qilamiz. Qancha? 100 ta, 200 ta. Mana bu plan biladi-da biz. Nechta odam ishlaydi call centerda? Nechta o'rin bor? Nechtasi ishlayapti hozir? Shuni aytib qo'ysangmi? O'zi 350 kishiga moslashtirilgan. Kechagi olgan nimamiz? Hisobot 192 ta xodim bor. Haqiqatga yaqin chiqgan ekan, qarang, afsonalar. Ya'ni o'rni degani ishchi bor degani emas-ku. Zo'r. Buni ko'rsatinglar. Bo'lmasa, ko'rsatinglar. Biz o'zi bu yerda rivojlantirgani keluvdik. Naborot boshqatdan qurishga to'g'ri kelyapti hozir. Bizlar nimani o'lchab bilsak, yo'lmasa hisoblab bilsak, biz uni kontrol qilib bilar ekanmiz. Nimani biz kontrol qilib bersak, biz o'sha narsani boshqarib bilar ekanmiz-da. STM New York loyalty 3D fikrlash menga tinchlik bermadi. Kechalari uxlatmadiman. Indikatorlarni o'zgartirish orqali 200% ga savdoni oshirish mumkin ekan richaklardan foydalangan holat. Tezlik bo'yicha 4 barobar ishladik stanokda va vaqt bo'yicha 2 barobar ko'tardik. Alisher aka sizga katta rahmat. Miyamni ochib tashladingiz. Hammaga katta rahmat. Hozir qayerga tushdi? Biz hozir call centerni priyomni bo'limiga keldik. Ya'ni birinchi qo'ng'iroqlar bo'lgan paytda qabul qiladigan bo'lim mavjud. Hozir shuni Elbijon sizga tanishtirib ko'rsatib beradi. Zo'r. Bo'pti mana hozir o'sha pachta 200 ta odam degan odam ish tutdi. Endi sizlar baribir farm kompaniyasizlar-ku. Bu qizni doktormi hammasi yoki qanaqa qilib javob beradi agar bu sohadagi mutaxassis bo'lmasa? Hozir bu yerda o'tirgan mutaxassislar asosan shu Bitrix tizimida va o'sha call centerda ishlashdi. Bilmamani yaxshi bilishadi. Ya'ni kunlik bo'lgan telefon qo'ng'iroqlarni bular qabul qilib, lead zaifga sifatida sotuv bo'limi berishadi. Sotuv bo'limida yo'q, o'sha bizning mutaxassislar o'tirishibdi. Bundan tashqari community bo'limimiz bor. Kunlik ijtimoiy tarmoqlarda bo'lgan o'sha target deymizmi yoki biz qo'ygan postlarga ketgan kommentariyalar deymiz, o'shalarga bular javob yozib turishadi. Bu bizning asosan qabul bo'limimiz. Tushunmadim, qabul bo'limida ham bari mutaxassis ishlash kerak emasmi? Kimga yo'naltirish bo'lish kerak-ku? Yo'q, albatta ular ham o'zi nargi xonalarimizda HR atel, undan keyin o'quv atelimiz bor. Har birta kelgan o'sha operatorni bular o'qitishadi. O'sha ilmiy-ma'lum berishib, o'sha bizani o'qituv tayyorlov kursimiz 20 kundan 1 oygacha cho'ziladi. Ishga chiqishdan oldin 20 kun, 30 kun bularga sarmoya qilar ekansizlar vaqt. Umumiy tushunchalar beriladi, o'zi qiladigan ishimiz, keyin nima ish qiladi bular, hammasi umumiy ma'lumotlar beriladi. 100 ta odam kelsa, nechtasi oxirigacha ishlab qoladi?
Çünkü mehr berasiz, o'qitasiz, hammasi qolmasa kerak. Yo'q, ko'p to'kiladi, ko'p to'kiladi. Eng zo'r ko'rsatkich 12 ta bo'lgan, 100 tadan. 12% bo'lgan. O'rtacha 7-8 ta o'tib turadi. 100 ta odam. 80, 8 ta nega ketib qoladi? Ko'tara olmaydi, juda og'ir bu yerda vaziyat. Chunki bizni boy aytibki, kasbimiz shu. Aynan odamlarga biz emotsiya berib, ularni davolashimiz kerak. O'shaning uchun hamma ham bizni yo'nalishga moslashib ketadi. Operator necha pul topadi taxminan? O'rtacha oylik. Oli yaxshi, yaxshi topa. 3 milliondan 10 milliongacha, undan ham ko'p olishi mumkin. Qanaqadir KPI bor ular. Bor, KPI bor. O'sha sifatga bog'langan, konversiyaga bog'langan o'zining KPI'lari bor. O'sha natija ko'rib, bolasi 9 oydanga to'lgandan keyin ham o'zining o'sha KPI'lari bor, bonuslari bor. Zo'r, ya'ni call centerda o'sha bola tug'ilgandan keyin oladigan KPI bor. Da. Mashalloh. Mana nimaga uy quruvchilarga uy sotilsa qasos chaladi-ku. Bizda bola tug'ilsa qasos chaqlar. Xo'p, mana bemorim tug'di deydi-da, keyin bonusini oladi. Yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu o'qish tizimida ana uni misoli zo'rda, Zapus Tomi Shayinda bir misol keltirgan, bular ham o'qitar ekan-da shu call centerni. I o'qib bo'lgandan keyin oxirida yetar ekan. Kim ishlagisi kelmasa $2000 beraman, shunaqa raqamda adashim mumkin. $2000 beraman, chiqib ketinglar ishlagan kelsa. 2000, to'g'ri 2000. Chiqib ketinglar ishlagan kelmagan desa, haqiqatda bu kompaniyaga mos kelmaydiganlar chiqib ketar ekan. Yo'q, menga bu kompaniyani madaniyati, kultura, hamma narsa zo'r keldi degani qolar ekan. Kerak-kerakni o'shna qilib ham saralaydi ekan. Da. Men ham o'ylab qoldim. Biz 2000 emas, hatto $200 qo'ysak bularni kanda o'ylasam yo'q, bo'lmas ekanmiz. Yo'q. Biz faqat bevoshib to'g'ri kelib qolardik. Chunki o'qish jarayoni o'zi og'irda. Og'ir jarayon. Endi HR branding qilsa, shaxsiy brend qilsa, vaziyat ko'rsatib, balkim narxi oshadi-da, o'sha $500 beraman desam, balki qolib turib faoliyat yurgizad deb o'ylayman, chunki oladigan oyligi haqiqatdan bu yerda ko'proq oladi. Yo'q, to'lamaysiz. Endi bu yerda ham bitta og'ir masala, o'zi call centerda Bitrix'ga ishlatib yuborish ham qiyin, hamma ham ishlamaydi. De, keyin skript masalasi. Sizlarda tayyor skriptlar bor, to'g'rimi? Hamma narsa. Ya'ni har bitta gapdan keyin nima deyishi bo'ladi. Bular skriptni yodlaydimi yoki skript programma ishlatasizmi bu programma? Skriptni boshida yodlashadi. Endi biza call centerimizda skriptni shunaqa deb shunaqa tushuncha berganmiz skript haqida. Skript bu o'sha savollash madaniyati, gaplashish madaniyati deganimiz. Undan keyingi uji bular o'z ssenariy tuzadi. Chunki biz to'g'ridan to'g'ri o'sha yuragida dardi bor, qalbida dardi bor odamlar bilan ishlaymiz. Undan tashqari, hozir programma deganingizda bizda sifat bo'limi bor, kontrol kachisi degan bo'lim bor. Ular bularni har bitta gaplashganini eshitib o'tirib, baholab, kunlik bahosini chiqarib berishadi. Qam joyda xato qildingiz, bugungi balingiz mana qadar. 200 ta odamga nechta sifat bo'limi odam o'tiradi, eshitdi? 8 kishi o'tirishadi. Bir kishiga qancha bo'ladi shunda? 12 ta, 13 ta atrofi to'g'ri keladi. 25 ta odam bir kunda eshitib o'tiradi. Bir kunda. Vibrishni qilganda. Vibrishni. Kunni birinchi qismida, ikkinchi qismida, uchinchi qismida 3 ga bo'lib olib eshitadi. Savolimga javob olmadim. Skriptni sizlar qanaqadir Word ko'rinishda berasizmi yoki skriptda anaqalar bor, programmalar bor? Bu programmalarni ishlatasizlar. Yo'q, Word ko'rinishda beramiz. Word, ya'ni buni просто yodlab olar ekan skript. Robot qila olmaymiz. Lekin men juda tavsiya qilaman. Biz hozir o'zimizda ham qilishni boshladik. Juda yoqdi menga programmani ishlatib, ya'ni skriptni faqat yodlashtirishmasdik, balkim bunaqa javob bersa bitta kunga bossangiz, javoblar variantini beradi. Buni bossangiz, keyingi vetga qilib olib ketaveradi, har bir gapdan keyin. Buni Bitrix bilan anaqasi bo'ladi, integratsiya qilib, Bitrix ichida shunday tushunilib, Bitrix ham chiqadi, ana skriptingiz ham chiqib, sizlarni siz motivatsiya qilib olib ketadi. Yaxshi o'ylab ko'rsa bo'lar ekan. Sony Interactive qo'shiyotdi o'zimana. Bitrix emas, faqat o'zimiz ham platformada. Ekspertga zo'r tushadi bu onlayn yozishmada. Klient savol yozgan paytda operator savolga javobni bez xato yozishga, chunki beginat biz shunaqa. Beginatga o'sha narsadan foydalanmoqchi biz. Buni IT ishlariga qo'shmoqchi bo'lmoqmiz. Juda zo'r narsa. Chunki masshtabirovat qilishga hozirgi ishingiz ishlamaydi. Tez o'shaman sizda. Misol uchun qanchadan keyin to'xtab qoladi. Ham odam faktori bar odam qiynaydi-da. Shunaqa. I har kuni o'qitasizmi bolani o'qitmaysizmi? Albatta, o'qitiladi. O'quv bo'limi bor bizda. Qanchada bitta o'qitasiz? Xo'p, 3 kunda bir to'g'ri keladi. Haftada 2 marta o'qiydi bular. Bir kun dam olish kuni. O'zining rasmxonasi bor. I keyin boyagi aytgan sifat bo'limimiz har bir operatorda kamchiliklarni ko'rsatib beradi.
o'sha bo'yicha keyin kasalligiga qarab texnik o'quv bo'limimiz bor, ular o'sha Bitrixda kamchiliklarni ko'rsatib, tomonlama ham o'qitishadi. Juda zo'r. Haligi Wolf is Wall Street bor-ku, Belfast. Hayotdagi anaqasi, bu bular ham hozir bir 300 tami operator bo'lgan ekan, hozir 1200 tami shunaqa call center operator bor ekan-da. Qaysidir treningda aytib beribdi shu gapni. 50 qanchadir skript qilib qo'ygan ekan. Har bittasi bo'yicha kelib o'qitar ekan-da, o'qitgandan keyin chiqib ketar ekan, o'zi dalishi suvda tushib ketaverar ekan. Yana kelib o'qitsa, yana suvda ko'tarilar ekan. Oxiri o'sha odam aytibdi, Belfort aytibdi-ki, biz oxiri shu narsani tushundik, kunlik o'qitmasa bo'lmas ekan. Har kuni 2 soat o'qitamiz debdi. Ertalab ishga kelganda 1 soat trening, abiddan keyin 1 soat trening. O'shanda stabilni anaqa turar ekan. Messi ham har kuni anaqa qiladi-yu, 5-6 soatlab treningga qiladi, ya'ni bizga o'xshab ana bitta o'yin o'ynab, keyin oshga borib nima qilmasdan kuniga borgan baribir boshqacha ekan. Da, da, da. Zo'r. Juda yaxshi. Bizning og'irligi shu emotsiya sotish juda ham odamlarga qiyin, chunki emotsiya beramiz. Biz agar preparat sotish yo'masam, bir oddiy ko'chmas mulk sotish yo'masam, qaysi tovar emas, duh emas-da, bu buni podrobni tushuntirib berib, keyin mahsulot tavsiya qilinadi. Shuning uchun bizani xodimlar emotsionallik ko'proq charchaydi. O'shaning uchun o'qitish tez-tez qilish kerak aytganingizdek, emotsionallik ochish kerak. Shuncha odamni boshqarish. De, simbolik call center. Call centerda odam juda ko'p tez yonib ketadi, chunki stress katta deb o'ylayman. O'rtacha ishlash muddati qancha bitta operator? O'rtacha 6 oy. 9 oyda tug'iladi-yu bola. Qaysi, ya'ni siz qana qilasizki, KPI spetsial maxsus olmasin, deb-mi? 6dan keyin dam olib yana 6 oy ishlaydi. Aka, yana to'g'ri. Yo'q, hozirgi mana endi call centerimizdagi 30% operatorimiz, o'sha bir 60-70 tachasi bir yillik kadrlar ular bizda. Уже qanaqadir zvezdichkasi bor, qanaqadir unvoni bor, razryadi bor bo'lgan kadrlar ular. Ularni уже, nima deydi, bizaga ham pastda gap o'tadi. Biz ularni qadrlaymiz, chunki ular ko'p bola tug'dirganda. Qolganlari o'sha o'rta hisobda 6 oycha. Primum smesik slovo, ko'p bola tug'dirgan. Zo'r zo'r gap bor. Ko'p bola tug'dirgan. Endi qo'shtirnog'ichida tavsiya qilib mana qilib. Plan B'ning bolalari ko'p ko'chada. 5000 dan oshdi hozir. Gap bo'lsin. 5000 dan ortiq chaqaloq tug'ilishiga Plan B sababchi bo'lyapti. Va buni xalqimiz qo'llab-quvvatlayapti bizni. Shuni kengaytirish majbur bizni. Servisni yana ham yaxshilash kerak. Mana o'sha kitobdan ja ana ruhlarni aytdi-ku, o'sha Zipperga pizza so'rasa ham call center dastaka qildirib bergan. Telefon qilib o'zi tufli sotadigan joyga amerikansiyada tufli sotadigan joyga assalomu alaykum tufl bormi demayaptida bizlar xullas o'z kayf bo'lgan ular manimcha to'rtta pizza yemoqchi bizlar pepperoni dastaga qilib berasmi desa bo'yon call center sen nima qiling so'kib tashlamaganda xo'p bo'ladi hurmatli mijoz deb turtib o'ziga yaqin bo'lgan pizza xonani topib lokatsiyani aytib o'ziga yo'naltirayotganda ya'ni bizni call center ham baxt ulashishini xohlayapmiz bitta sizdan baxt ulashish nima qilaylik call centerga telefon qilib pizza zakaz qilaylik Yo'q, narsa qilmang. Kelmaydi. Bizlar emotsional odamlarga javob bera olmaymiz. Chunki anaqa, men yaqinda o'zimda tekshirdim shu narsani. Nima qilishdi? Etishdi. To'rtchidiror. Yo'q, yo'q, yo'q. Shu anaqa pizzani telefonlargacha berishdi. O'zimizga yaqinlikda bir qani mana shu vaziyatni gaplashib o'tiramizda, ki o'zimizda qilib ko'raylik dedi. Bitta telefon qildik. Mana shunaqa joyda Toshkentda viloyatdan keldik, Toshkentda hozir Qoraqamish tomon dedik. Pizzani qatti qorni ochib qoldi, qatti pizza olsa, yo'q, boshqa joyga adashdingiz, yo'q, mayli, qarab bering, bo'pti deb qarab berib aytdik endi bizda. Keling bitta eksperiment qilamiz. Tering qaysi nomerga telefon qildingiz? Qaysi nomer? 71 200 08 05 05 Pepperoni? Mayli, birontasi. Belisan pizza deysan. Alo, assalomu alaykum. Plan B ga qabul bo'lmagan qo'ng'iroq qildingiz. Shohrux eshitaman, hurmatli ajon. Assalomu alaykum. Qayerga telefon qildim? Plan B ga qabul bo'lmagan qo'ng'iroq qildingiz. Men pizza zakaz qilmoqchi edim. Adashib tushdim shekilli. Yordam bera olmaysizmi? Qayerdan pizza zakaz qilsam bo'ladi? Pizza? Pizza, pepperoni aytmoqchi edim. Dada, pizza. Pepperoni yetmoqchi edik. Akajon, siz hozir Plan B salomlashtirish markaziga qo'ng'iroq qildingiz. Ya'ni bizning preparatlarimizga qiziqish bildirmaysizmi? Yo'q. Menga endi pizza kerak edi-da.
Yo'q, ana qoring, yordamlashib boring. Bar, oldingizda internetingiz bor, qarab bering, qatti pitsa zakazsiz bo'ladi. Da, qatti pitsa zakazsiz bo'ladi, aytvoring. Akajon, biz bu haqda batafsil ma'lumotga ega emasmiz. Siz adashishdingiz. Agar bizni biror bir preparatlarimizga qiziqish bildirmoqchi bo'lsangiz, men shu preparatlarimiz haqida sizga ozgina ma'lumot beraman. Men vaqti qornim ochdi. Pitsa zakazmoqchi edim. Qatdan zakaz qilishni bilmayapman. Hozir Qoraqamish tomondamiz. Bir qarab bering Google'dan Qoraqamishda nima pitseriyalar bor. Hozir bir daqiqa ajon. Ko'rib qoldi. Shu yerda o'tirib chekayman. Yo'q, qatdan chin ko'rgan yo'q. Qatdan ko'rdik, ko'rdik, ko'rdik. Kimdir sotdi lekin. Bani mendo asta, zan pizza o'zing olgan. Suq bo'ldi. Mash tashab qolmasin turdi, mak. To'g'risi. Yozdim. Valla. Va Shohruh rahmat, rahmat. Men boshqa joydan pizza zakaz qilaman, rahmat. Tashab qolmadi. Zo'r, yo, malades. Malades. Chiroyli, chiroyli javob berdi, juda yaxshi. Ya'ni bu ham bitta anaqa-da madaniyatning bir qismi. Vaqt-vaqtini mashaq tekshirib turishimiz kerak ekan o'zimizda ham. Shu narsa ham oldida. Bu biznes boshlaganda biznesi tegida pul yotish kerak emas deb bilaman. Biznes tegida mana sizlar hozir haqiqatda juda oliy maqsadli ish qilyapsizlar. Alloh ikki dunyoda ajrini bersin avvalambor. Shu sohaga kirmoqchi bo'lganlar, farmatsevtikaga kirmoqchi bo'lganlar. Ko'plar bilan gaplashsangiz, pul deb kiraman deydi. Ko'pincha, misol uchun qaysidir kompaniyada ishlagan, shu ishlagan kompaniyadan chiqib ketib, bad sohasi endi katta pul bilan kirilmaydigan soha, kichkina pul bilan mana shunaqa tez-tez qanaqadir o'zining brendini qilib, STM qilib chiqib ketyapti. Qanchalik ularning umri uzoq va umuman shunaqa katta kompaniyada ishlab, xodim bo'lib chiqib ketib, o'zini biznes qilish to'g'rimi? Nima tavsiya bergan bo'lardingiz? Mana bu yerda muxlislarimiz bor, auditoriyamiz. Kimdir menejer bo'lib ishlaydi, kimdir tadbirkor. Yo, yaxshisi shu butun umr top menejer bo'lib, yaxshi oliy olib ishlagan ma'qulmi yoki hozirgi aytgan uslubimizni ishlatib chiqib ketib o'zi tadbirkorlik qilgan ma'qulmi? Va bu narsa qilmoqchi bo'lsa, pul deb qilish kerakmi yoki haqiqatda ichidagi og'riq bo'lib, mana shu narsaga bir hissami qo'shing deb qilgan yaxshimi? Bu umumiy bir oxirgi tavsiyalaringiz, maslahatlaringiz. Tavsiya agar o'sha qaysi bir tarmoqda ishlaydigan odam, masalan, farmatsevtikada ishlayapti, masalan, aptekada ishlayapti, yoki farm kompaniyada, yoki call centerda farqi yo'q. Haqiqatan uni ichidagi nimadir narsa odamlarning muammosini hal qiladigan narsa bo'lsa-yu, ishlab turgan joyini konkurenti bo'lmasa, demak, to'g'ri yo'lda. Mabodo u avvalambor hamma pul o'ylaydi, lubi xodim, masalan, uchun o'zining ehtiyojini qopla olmayaptimi, balki boshqa joyga qidirishi haqli, haqli uni chiqmishlar o'tira olmaydi. Unaqa niyati bo'ladigan bo'lsa, ikkita yo'li bor. Ya offline yoki onlayn tanlash kerak. Onlayn hozir shu kechagi kunimizda narxi oshib ketyapti. Ya'ni onlayn bozorga kirish narxi oshib boryapti. Chunki bozor rivojlanib ketyapti. Buna paytda kuchli mutaxassis bilan bir gaplashib, fikrlashib, marketing bo'lim bilan mahsulotini o'zini tan narxi bo'yicha gaplashib turib, keyin bu ishni amalga oshirsa bo'ladi deb o'ylayman. Faqat rasxodiga tayyor turish kerak onlayn uchun. To'g'ri, uchun zavod qurish shart emas, uchun bizga o'xshab yilib yugurib, texnika sotib olish shart emas. Buni outsourc kompaniyani ham qilib berish mumkin, muammo emas. Lekin qo'lida qanaqadir enta kalitsiya kapitali bari bo'lishi kerak va bu pul o'zini shaxsan puli bo'lishi kerak deb o'ylayman. Chunki birovdan olsa qarz olib qolishi mumkin, kredit olib qolishi mumkin. Lekin onlaynda nisha bor deb bilyapsiz hozir. Onlaynga qiyin menimcha kirish, уже hamma joyda o'sha kursoga oshib ketyapti va bizda ham mahalliy kompaniyalar уже gigantlashdi qaysidir ma'noda. Shaxsan o'zimizga keladigan bo'lsak, masalan 5 yil oldin 3-4 kishi, 5 kishi ishlagan kompaniya bo'ladigan bo'lsak, tovar oborotimiz misol uchun yiliga milliard bo'ladigan bo'lsa, hozir yiliga o'sha 20-30 dan oshib ketdi. Bu degani, o'ziga yarasha biz va bizga o'xshagan kompaniyalar o'sib bordi. Endi har qanday kiradigan yangi qanaqadir kompaniya katta investitsiya bilan kirmasa, buni ko'sogini ola olmaydi. Endi men bosh aytganda agressivlik qilib qanaqadir ko'sog olib turish mumkin. Qaysidir shifokorlarni yoki dorixonalarni nafsidan foydalanib turib kirish mumkin, lekin massiviy kirish uchun o'sha bu yoq qiyinlashib boradi. Shuning uchun agar shunaqa niyati bo'ladigan bo'lsa, o'sha korxonani keldi ishlab odamlarga bildirib qo'yib, enta kalitsiyasini olib turib,
unga konkurent bo'lmagan mahsulotni qilsa, menimcha qo'llab-quvvatlaydi bu korxona o'zini xodimini deb o'ylayman. Bu eng zo'r tavsiyam shu. Bildirmasdan qilsa, menimcha bu ham xiyonat bo'ladi. Etika. Ham etikasiga to'g'ri kelmaydi. Ertaga ko'rganda ham birini otishi mumkin-da ko'zi bilan. O'shaning uchun. U qiladigan ishi odamlar muammosini yechish kerak. Shu hozir men yana eshitgan narsam sizdan qo'shimcha bu boshqacha gaplar qanchalik raqobat ko'p bo'lsa, o'shancha mijozi narx oshadi degan gap eshitdim. Narx oshadi? Ya'ni ilgari raqobat kam, bitta mijozni olish 2 dollar. Hozir raqobat ko'p, bitta mijozni raqamini olish 20 dollar. Xuddi shunaqa. Ertaga 200 dollar bo'ladi bitta mijozni narxi, ya'ni kundan kunga oshaveradi va qaysi kompaniya rivojlanib katta bo'lib, o'sha mijozni narxini to'lashga tayyor bo'lsa, o'sha bozorda qoladi. Kichkina kompaniyalar yo'q bo'lib ketadi degan xulosa ham qilsa to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri aytyapsiz. Hozir klientni mijozni narxi oshib ketyapti. Men bitta onlaynidan kelib misol keltiraman. O'tgan yili misol uchun bitta mijozni narxi to'g'ri marketing, to'g'ri reklama to'g'ri joyga qo'yilganda, bizaga misol uchun 50 sentga tushganmiz, hozir 4 dollar, 4.5 dollar. Ayrim bir preparatimizdan hozir 10 dollarga tushib ketgan joylari bor. Bir dona bemor, yangi kirgan odam bitta mahsulotini o'zi misol uchun 15 dollar tursa, 10 dollar marketingga yeb qo'ysa, qarz olgan joyi ham uxlaydi, kapitali ham uxlaydi, motivatsiya ham tushib ketishi mumkin. O'shaning uchun imkoni bo'lsa o'sha kompaniyaga top menejer o'shash kerak, dalshi. Qaysi o'ringa chiqqandan keyin barakasini bersa o'sha kompaniyaning o'ziga qanaqadir imkoniyatlar ochiladi. Shunaqa. Biz o'zimizda ham o'lchaymiz-da, 1.5 yil oldin mana trening sohasiga kirgan bo'lsak, bitta litni narxi 60-70 sent bo'lardi, aynan o'sha qimmat dedim-da. Hozir bitta litni narxi 5 dollar. O'rtacha lit chek balanku chek chek yo'q yo'q lekin o'sha litni olib kelguncha anaqada bu mijoz bo'lguncha ancha oshadi bundan. Ha yashang yashang. Konversiya konversiya ham ko'p. Ha keyin yana bitta narsa bor onlaynda. Onlaynda biz har doim prodaja bir xil turish uchun bitta marketing xot qildingiz bo'ldi shu bilan zo'r bo'ladi degani emas. To'xtamsiz. 360 gradus marketing bo'ladi degani har bitta ko'chasiga kirib chiqaverish kerak. Shunaqa. Qaysidir pik beradi. Uni bilish qiyin, uni hech kim bilib aytib bera olmaydi. Kuchli marketologga ham aytolmasa kerak. Bar qilib ko'rmaguncha qiyin. Bitta qilib ko'rish kerak. Zo'r. Men o'ylashim bo'yicha shu marketing yo'lini topish eng og'ir jarayon bo'lsa kerak. Juda zo'r. Mana bugun xudo xolisi mana katta yirik farm kompaniyani ichini ham ko'rdik. Alloh rozi bo'lsin. Mana men o'ylayman ko'p insight oldik. Ishlik rivoj, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Xush kelibsiz, ustoz. Xursand bo'ldik. Rahmat.